shahar ilhom olur bani bashar. Xorazmdir koni nur, nur manbai tafakkur. Qadim zamondan nur kabi sharq tomondan oqadi amu daryo, chekinar qumu sahro. Yerga bag'ishlaydi jon, mehnatdan topib imkon. Qal'alar bunda shoyon, tarixdan so'ylar ayon. 3 asr oldin bunda, yulduz sanalgan tunda, munajjimlar tikib ko'z, bashoratli aytgan so'z. Xorazmiy olim hassos, hisobga berdi asos. Yozgani ul aljabr, ilm fan uchun faxr. Fanda yasab inqilob, kashfiyot qildi noyob. Nol sonin qildi paydo, o'nlik tizim bo'ldi jo. Al-Xorazmiydan meros, algoritm iqtibos. Hisobi yo'q bu dunyo, hisobli bo'ldi go'yo. Maskani eski bo'lganch, ilmdan sochdi dur ganch. Porlasin bilim deya, tuzdi aql maskanin, Ma'mun akademiyasin. Donishmand al-Biruni to'kib ko'zi nurini, bitti ko'rsatib shitob, hisobsiz dono kitob. Ummon ortin yoritdi, globusni bor etdi. Fanga umrin bag'ishlab, qo'ydi nomin naqshlab. Har zamonu har makon izlar loyiq qahramon. Turon yo'lbarsi bo'lib, Orun nomusga to'lib. Yurt erki deb chekib dard, Jaloliddin chiqdi mard. Shoni olamni oldi, nomi tarixda qoldi. Sofi Mahmud Pahlavon, Urzot shoir va polvon, sohibi qudrat edi, hayoti ibrat edi. Ogahlik chekib zahmat, asarlar bitta qat-qat. Ul oshiqlar tumori, oshiq dillar xumori. Muhammad Rahim Feruz xon edi, sohibi so'z. Boshqardi u davlatni, qo'llab ilmu san'atni. Balki aniq yoqira, yodda qolar xotira. Tarixni muhrlagan, devoni Xudoy bergan.